G'azoda qurbon bo'lgan falastinliklar soni 10022 nafarga yetgan. Isroil bosh vaziri Benjamin Netanyahu garovdagilar bor ekan, o't ochishni to'xtatish imkonsiz deya bayonot berdi. Ukraina prezidenti Zelenskiy hozir saylov o'tkazadigan vaqt emasligini bildirdi. Rossiya ichki ishlar vazirligi mamlakatda noqonuniy bo'lib turgan migrantlarga hisob varaqlar ochish va nikoh tuzishni man qilishni rejalamoqda. İsrail Hamas urushining 32-chi va Ukrainadagi urushning 622-chi kuni yangiliklari bilan Ozodlikning Praga studiyasida Umid Bobomatov. Assalomu alaykum. Dushanba kuni o'tar kechasi G'azo sektorida olov yonayotgani, İsrail Hamasga qarshi urushda hududni bombardimon qilishni davom etgani aks etgan video tasvirlar paydo bo'ldi. İsrail armiyasi Hamas bilan kutilayotgan quruqlikdagi janglarga hozirlik ko'rgan holda G'azo shimoliga havo hujumlari bilan zarba berishda davom etmoqda. Isroil kuchlari vakili o'tgan 24 soat ichida G'azoda quruqlikdagi operatsiya faol davom etayotganini bildirdi. Isroil Hamasning ko'plab harbiy obyektlarini egallab, Hamasning bir qator qo'mondonlarini yo'q qilganini da'vo qilmoqda. Isroil qiruvchi uchoqlari bilan G'azodagi tunnellar, kuzatuv punktlari va tankka qarshi raketalar joylashgan nishonlarga zarba berganini ham bildirdi. Hamas harbiy qanoti hisoblanadigan Al-Qassam brigadasi G'azoda Isroil harbiylari bilan janglarni davom ettirayotganini ma'lum qildi. Al-Qassam brigadasi so'nggi 48 soat ichida Isroilning 27 ta texnikasi, jumladan tanklari va zirhli mashinalarini yo'q qilgani haqida hamda Isroil harbiylarga katta talafot yetkazganini ma'lum qilmoqda. Misr chegara xizmati G'azo sektori bilan chegaradagi Rafah nazorat o'tkazish punkti cheklangan evakuatsiya uchun qayta ochishini e'lon qildi. Bu yerdan Misr avvalda bo'lgani kabi mamlakatga faqat boshqa davlatlar fuqaroligiga ega bo'lgan falastinliklarni hamda oldin tuzilgan ro'yxatga kiritilmaganlarni o'tkazmoqchi. Shuningdek, Misr rasmiylari og'ir yarador bo'lganlarni ham qabul qilishga tayyor ekanlarini bildirishgan. İsrail armiyasi yakshanba oqshomida G'azo shahri to'laligicha o'rab olinganini ma'lum qilgan. Chahal bu yerda blokpost o'rnatgan, u orqali shahardagi tinch aholi vakillari sektor janubiga chiqib ketishlari mumkinligi aytilgan. Internet tarmog'ida G'azoda yashovchilar bu yo'lak orqali janubga yo'l olganlari aks etgan videolar tarqalmoqda. AQSh davlat kotibi Antony Blinken G7 sammitida qatnashish uchun Yaponiyaga keldi. Blinken Yakota aviabazasiga tashrif buyurdi. Buyuk Britaniya, Kanada, Fransiya, Germaniya, Italiya, Yaponiya, AQSh hamda Yevropa ittifoqi vazirlari Tokioda yig'ilib, Ukraina va Yaqin Sharqdagi mojaroni muhokama qiladi. Blinken sentyabr oyida bo'lib o'tgan katta yettilik davlatlari uchrashuvidan keyin Rossiyaning Ukrainadagi uzoq davom etayotgan urushida Kiyevga doimiy harbiy va iqtisodiy yordam zarurligini aytgandi. G7 davlatlari minglab tinch aholining hayotiga zomin bo'lib, mintaqaviy mojaroga aylanib ketish xavfi bo'lgan Isroil G'azo inqirozidan ko'ra Ukraina borasida ham fikr bo'lishi osonroqdek ko'rinmoqda. 7 noyabr seshanba kuni Tokioda Falastin tarafdorlari yig'ilib, G7 tashqi ishlar vazirlari uchrashuvi oldidan G'azo sektorida o't ochishni to'xtatishga chaqirishdi. 100dan ortiq ishtirokchilar plakatlar ko'tarib yurishda ishtirok etishdi. Politsiya ularni 7lik guruhning mamlakatlari tashqi ishlar vazirlari 2 kunlik yig'ilish o'tkazadigan joydan taxminan 500 metr masofada to'xtatdi. Men G7 tashqi ishlar vazirlari hozir amalga oshirishlarini istayotganim Isroil tomonidan G'azoni bombardimon qilishni to'xtatish. Ular buni to'xtatishlari kerak. İsrail va G'azo sektori o'rtasidagi inqiroz boshlangandan beri G7 mojaro bo'yicha bir nechta jumladan iborat faqat bitta qo'shma bayonot bergan. Guruhning boshqa a'zolari alohida bayonotlar berishgan. Dunyoning turli mintaqalarida esa Falastin himoyasiga ommaviy chiqishlar davom etmoqda. Ayrim hollarda ular noodatiy ko'rinishda bo'lib o'tmoqda. Uzoq Yangi Zelandiyadagi Maori qabilasi vakillari Falastinni qo'llab-quvvatlab, Haka deb nomlanadigan ritual raqsga tushishdi. Ukraina!
İsrail G'azo bölgasidagi harbiy harakatlarda kichik taktik tanaffuslar qilish imkonini ko'rib chiqishga tayyor. Biroq Hamas garovga olingan barcha tutqunlarni ozod qilmas ekan o't ochishni to'xtatishga rozi bo'lmaydi. İsrail bosh vaziri Benjamin Netanyahu AQShning ABC telekanaliga yoyinda shunday bayonot berdi. Netanyahuga ko'ra, gumanitar yordam yuklarini yetkazish yoki Hamas radikal guruhi tomonidan garovda ushlab turilgan odamlarning chiqishini ta'minlash uchun harbiy harakatlarda tanaffuslar e'lon qilinishi mumkin. Bosh vazir fikricha, otash kesim Isroil armiyasi jihodchilarga qarshi olib borayotgan harbiy harakatlarga halol beradi. Hamasdagi jinoyatchilarga faqat qurol kuchi bilangina ta'sir o'tkazish mumkin. Biz xuddi shunday qilyapmiz degan Netanyahu ABC News'ga bergan intervyusida. İsrail Hamas'ını butunlay yo'q qilish maqsadida G'azoda quruqlikdan amaliyotni boshladi. İsrailning havoda zarbalar va harbiy harakatlari natijasida G'azo tinch aholisi orasida qurbonlar soni ko'paygani sayin o't ochishni to'xtatishga chaqiriqlar ham kuchaymoqda. Ozodlik urush sharoitida tomonlar berayotgan ma'lumotlarni mustaqil manbalardan tezkor tasdiqlash imkoniga ega emasligini eslatib qo'ymoqchiman. Opa singillar Rimas Dalin va Lian Ayublar o'zlari tug'ilgan Livan janubidan Bayrutga o'qish uchun ketishga hozirlik ko'rayotgan edi. Ular mashinada yo'lda ketayotganda Isroil raketasi kelib tushishi natijasida uchala qiz va buvisi halok bo'ldi. Onasi esa yaralandi. Bular yosh bolalar. Ularni qaysi aybi uchun bombardimon qilishdi? Mashinaning ichida erkaklar ham, qurol ham yo'q edi. Faqat bolalar bor bo'lgan. Bu qanaqa adolatsizlik. Erkaklarni yoki ular bilan jang qilayotganlarni nishonga olishsin. Ularning amaksi Samir Ayub, mahalliy jurnalist, 6-noyabr dushanba kuni mashina vayronalarini ko'zdan kechirib, maktab kitoblari va portlashda yonib ketgan sumkalarni topdi. 14, 12 va 10 yoshli opa-singil Ayublar 7-oktyabrda boshlangan Yaqin Sharq mojarosining oxirgi qurbonlaridir. Hamas tomonidan garovga olinganlarning foto suratlari 6-noyabr dushanba kuni Hamasning Isroilga uyushtirgan hujumining bir oyligi arafasida Quddusning eski shahar devorlarida osildi. Isroilning bildirishicha Hamas jangarilari hujumda 1400 kishini asosan tinch aholini o'ldirgan va 240 dan ortiq odamni G'azoga garovga olib ketgan. Endi Ukrainadagi vaziyatga to'xtalamiz. Rossiya mudofaa vazirligi brifingda Rossiya armiyasi Ukraina armiyasining Kupyansk, Kharkiv, Krasniy Liman, Donetsk va Zaporojye kabi ko'plab yo'nalishlarda hujumlarini qaytarganini ma'lum qildi. Vazirlik ma'lumotlariga ko'ra, Rossiya kuchlari shuningdek Ukraina kuchlarining bir nechta artilleriya qismlari va avtomashinalarini yo'q qilgan. Ukrainaning HIMARS raketa tizimlari tomonidan otilgan ikkita snaryadni tutib olgan. Shu kuniyoq Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabi e'lon qilgan hisobotda so'nggi 24 soat ichida frontda 50 dan ortiq janglar bo'lib o'tgani ko'rsatilgan. Ukraina harbiylari Rossiya qo'shinlarining Kupyansk, Avdiivka, Marinka yo'nalishlaridagi hujumini qaytardi va harbiy havo kuchlari, raketa artilleriya va artilleriya bo'linmalari, rus qo'shinlari texnikalari to'plangan hududlar va havo hujumidan mudofaa obyektlariga maqsadli zarbalar berdi. Ozodlik urush sharoitida tomonlar berayotgan ma'lumotlarni mustaqil ravishda tekshirish imkoniga ega emas. Rossiya qo'shinlari bir oydan ortiq vaqtdan beri qurshab olishga urinayotgan Ukrainaning Donetsk viloyatidagi Avdiivka shahri tinimsiz o'qqa tutilishdan asli xarobaga aylangan. Ukraina ko'ngillilaridan biri tomonidan nashr etilgan mana bu video 5-noyabrda tasvirga olingan. Shahar butkul vayron qilinganini ko'rish mumkin. Oxirgi 24 soat ichida Ukraina nazorati ostidagi Xerson viloyati hududi 84 marta o'qqa tutildi. Rossiya qo'shinlari mintaqaga 558 ta snaryad otgan. Bu haqda bugun ertalab viloyat harbiy boshqarmasi ma'lum qildi. Boshqarma ma'lumotiga kamida 6 nafar tinch aholi jarohatlangan. Dnepropetrovsk viloyat harbiy boshqarmasi rahbari Sergey Lisakning so'zlariga ko'ra, kecha kechqurun va kechasi Nikopol viloyati Rossiya tomonidan 3 marta o'qqa tutilgan. Mahalliy aholidan bir kishi yaralangan. Otishma paytida cherkov va 7 ta xususiy turar joy binosi shikastlangan.
so'nggi haftalarda anneksiya qilingan Qrimdagi nishonlarga uchuvchisiz uchoqlar va dengiz kuchlarining uchuvchisiz havo hujumlari tez-tez uchramoqda. Anneksiya qilingan Sevastopolning Rossiya tomonidan tayinlangan gubernatori Mikhail Razvorzhayevning xabar berishicha 7-noyabr g'o'tar kechasi Rossiya havo hujumidan mudofaa kuchlari 9 ta samolyotni urib tushirgan va 8 ta dronni tutib olgan. Rossiya reydlar uchun Ukrainani aybladi, Kiyev odatda hujumlarga izoh bermaydi. Internetda anneksiya qilingan Qrimdagi Kerchdagi Zaliv kemasozlik zavodiga 4-noyabr kuni Ukrainaning raketa hujumi natijasida Rossiyaning Askold korveti ko'rgan zarar darajasini baholash imkonini beruvchi fotosurat paydo bo'ldi. Suratga ko'ra, Scalp qanotli raketalari bu Britaniya Storm Shadow raketalarining fransuzcha versiyasi. Kalibr va Onyx qanotli raketalarini uchirishga qodir 8 ta vertikal uchirish moslamasi joylashgan Askoldning markaziy qismiga kelib tushgan va korvetning asosiy qurol tizimini yo'q qilgan. Shuningdek, raketalar Askold kemasiga urilgan lahzani aks ettiruvchi video ham paydo bo'ldi. Avvalroq Ozodlik radiosi Ukraina xizmatining sxemalar loyihasi raketa zarbasidan so'ng Kerchdagi zavodning sun'iy yo'ldoshdan olingan suratlarini e'lon qilgandi. Askold qoraqurt tipidagi kichik raketa kemasi bo'lib, u 8 tagacha kalibr raketalarni olib yurishi mumkin. Zaliv zavodi esa Sharqiy Yevropadagi Rossiya dengiz flotining harbiy frigatlarini quruvchi eng yirik kemasozlik korxonalaridan biri hisoblanadi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy 6-noyabr oqshomidagi kundalik murojaatida hozir saylov o'tkazadigan vaqt emasligini bildirdi. Я вважаю, що зараз вибори не на часі. Menimcha, hozirda saylovlarni o'tkazish o'rinsiz. Hammamiz hozir ko'plab xavflar bo'lgan urush vaqti ekanini va saylov mavzusini jamiyatga tashlash mutlaqo mas'uliyatsizlik ekanini tushunamiz. Davlatda Ukrainaga qarshi chetdan o'yin qilish va ziddiyat chiqarish uchun maydon qolmasligi uchun nuqta qo'yishga va jamiyatning barcha zarur javoblarini berishga qodir tuzilmalar mavjud. Ukraina qurolli kuchlarining muvaffaqiyatsiz qarshi hujumi hamda qator sobiq safdoshlari va harbiylarining Zelenskiydan noroziligini kuchayib borayotgani manzarasida 2024-yilda prezident va parlament saylovlari bo'lib o'tishi mumkinligi mavzusi so'nggi paytlarda Ukraina va G'arb matbuotida faol muhokama qilinmoqda. O'zining saylovoldi kampaniyasi boshlangani haqida jumladan Ukraina prezidenti ofisining sobiq maslahatchisi Aleksey Aristovich ma'lum qilgan. Prezident saylovini ko'chirishga har qanday urinish Ukraina jamiyatida yoki uning qay bir qismida hokimiyatni uzurpatsiya qilishi o'laroq hisoblanadi deya bildirgan avval Zelenskiyni diktator deb atagan Aristovich. Ukraina prezidentining vakolatlari 2024-yilning may oyida tugaydi. Zelenskiyning o'zi o'tgan haftada urush harakatlari davom etayotganiga qaramay saylov o'tkazish voqealar rivojining ehtimoliy varianti ekanini aytgandi. 7-noyabr g'o'tar kechasi Rossiya Yevropadagi oddiy qurolli kuchlar to'g'risidagi shartnomadan chiqish tartib taomillarini yakunladi. Shartnomaning amal qilishi 2007-yildayoq vaqtincha to'xtatilgan edi. Shu bois Rossiya Tashqi ishlar vazirligi bayonotida endi u biz uchun uzil-kesil tarixga aylandi deyiladi. Uning asoslantirish qismida 90-yillar boshlaridan shartnoma keng ko'lamli harbiy siyosiy o'zgarishlar eng avvalo NATOni kengaytirish harakatlari ta'sirida ko'p jihatdan eskirib voqelik bilan aloqasini yo'qotgani haqida so'z boradi. 16-may kuni deputatlar prezident taklifini bir ovozdan qo'llab-quvvatlashdi. 24-mayda esa Federatsiya kengashi ham shartnomani denonsatsiya qilishni ma'qulladi. Shartnoma 1990-yili Parijda NATOga a'zo 16 ta mamlakat hamda Varshava shartnomasi tashkilotining 6 mamlakati vakillari tomonidan imzolangan edi. Hujjatda unga qo'shilgan davlatlarning jangovar tanklari, zirhli mashinalari, artilleriya qurollari, zardor uchoq va vertolyotlari soniga cheklov joriy etish nazarda tutilgan. 2007-yilda prezident Vladimir Putin toki NATO mamlakatlari tomonidan ratifikatsiya qilinguncha shartnomaning va unga aloqador xalqaro hujjatlarning amal qilishini to'xtatib turish haqida farmon imzolagan. Rossiya Ichki ishlar vazirligi mamlakatda noqonuniy bo'lib turgan migrantlarga hisob varaqlar ochish va nikoh tuzishni man qilishni rejalashtirmoqda. Rossiya Ichki ishlar vazirligi mamlakatda noqonuniy bo'lib turgan migrantlarga ayrim xizmatlar ko'rsatishni taqiqlashga doir qonun loyihasini ishlab chiqdi. Xususan ularga o'z nomiga avtomobil yoki boshqa mulk sotib olishni, bankda hisob varaq ochishni va nikohdan o'tishni taqiqlash rejalanyapti.
Agar sen noqonuniy migrant bo'lsang, ushbu xizmatlardan foydalanishga haqing bo'lmasligi kerak, dedi Ichki ishlar vazirligining migratsiya masalalari bo'yicha bosh boshqarmasi boshlig'i Valentina Kazakova taska bergan izohda. Avvalroq tergov qo'mitasi raisi Aleksandr Basrikin Rossiya pasportini olgan migrantlarni ular Ukrainaga qarshi urushda ishtirok etishdan bosh tortishgan taqdirda fuqarolikdan mahrum etish taklifi bilan chiqqan edi. Chexiyaning sobiq prezidenti Milosh Zeman Vladimir Putinga do'stona munosabatini o'z siyosiy faoliyatidagi eng katta xato deb atadi. Siyosatchi Chexiyaning Nova telekanaliga bilan intervyusida shu haqida so'z ochdi. Sobiq prezident shuningdek mazkur bosqin nafaqat Ukrainaga balki Rossiyaning o'ziga ham zarar yetkazganini urg'uladi. Zeman Rossiyaga xayrixohligini bilan tanilgan bo'lib, uni Putinning do'sti deb atashardi. 2015-yil mayda u boshqa g'arb mamlakatlari liderlaridan farqli o'laroq Moskvaga g'alaba paradiga kelgan va Putin bilan uchrashgan. 2017-yilning oktyabrida esa u Rossiya bilan Ukraina o'rtasida muloqot o'rnatishini, ehtimol Qrim anneksiyasi uchun Ukrainaga qandaydir moliyaviy tovon to'lanishi mumkinligini aytgan. Biroq Rossiya qo'shinlari Ukrainaga bostirib kirgandan so'ng Zeman Rossiya agressiyasini qoralab, Kremlni o'ylab ish qilishga chaqirgan. U shuningdek Rossiyani Swift tizimidan uzishni taklif etgan va Rossiya urush boshlamaydi, chunki ruslar ahmoq emas deb o'ylab adashganini tan olgan. Wagnerning sobiq yollanma askarlari Checheniston maxsus kuchlari bilan mashg'ulotlar o'tkazishni boshladi. Bu haqda Checheniston rahbari Ramzan Qodirov ma'lum qildi. Mashhur Ahmad bo'linmasi safiga ajoyib jangovar tajribaga ega bo'lgan va o'zini jasur jangchi sifatida ko'rsata olgan askarlar qo'shilganidan xursandman. Ishonchim komilki, ular kelgusi janglarda o'zini to'liq oqlaydi. Qodirovning aytishicha, mashg'ulotlarda merganlar, pulemyotchilar, sapyorlar va artilleriyachilar tayyorgarlikdan o'tkaziladi. Kreml Wagnerning sobiq rahbari Prigozhin qurolli isyoni uchun prezident Vladimir Putinning buyrug'i bilan o'ldirilgani haqidagi taxminlarni mutlaqo yolg'on sifatida rad etdi. Prigozhin o'tirgan uchoq halokati bo'yicha tergov natijalari hali ham e'lon qilinmadi. Bu bugungi xabarlar edi. Ukraina, Yaqin Sharq, O'zbekiston va dunyoda sodir bo'layotgan boshqa muhim yangiliklarni Ozodlikning YouTube, Facebook, Instagram, TikTok sahifalarida kuzatib boring. Buning uchun kanallarimizga a'zo bo'ling, like bosing va tarmoqlarda ulashing. Salomat bo'ling. O'zbekistondagi asl voqelikka oid so'nggi xabarlar. Eksklyuziv yangiliklarni senzurasiz, hech qanday to'siqlarsiz o'qisa, ko'rsa, tinglasa bo'ladigan mobil ilovangiz bormi? Ozodlikda shunday ilova bor. App Store va Google Play'da. Ozodlik radiosi deb qidiring va hoziroq yuklab oling.